buyuk olim va davlat arbobi Ulug'bek Mirzoning onasi Gavharshod begim Temuriylar davrining benazir malikasi. Ilm, fan, madaniyat va san'at xomisi sifatida tarixda muhrlangan. Toshkentda bo'lib o'tgan xalqaro ilmiy amaliy simpozium Temuriy malika Gavharshod begimning hayoti va faoliyatiga bag'ishlandi. Bu haqida tafsilot ko'rsatuvda batafsil tanishasiz. Mazkur anjuman O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Temuriylar tarixi davlat muzeyi, Madaniyat vazirligi hamda Xalqaro Amir Temur xayriya jamoat fondi, shuningdek O'zbekiston Afg'oniston do'stlik jamiyati bilan hamkorlikda tashkil etildi. Zero Gavharshod begim tarixda Hirot malikasi bo'lgan. Simpoziumda taniqli olimlar, Afg'onistondan tashrif buyurgan madaniyat xodimlari, tarixchilar hamda keng jamoatchilik ishtirok etdi. Aslida bu tadbir 2017-yilning dekabr oyida Afg'oniston Islom Respublikasi prezidentining O'zbekistonga rasmiy tashrifining mantiqiy davomidir. Undarin avaxir 2017-yilning 4-6 dekabr kunlari Afg'oniston Islom Respublikasi prezidentining O'zbekistonga rasmiy tashrifi katta voqea bo'ldi. Tashrif davomida ilm, fan, ta'lim, madaniy sohalarda ikki tomonlama kelishuvga erishdik. Bugungi tadbirdagi ishtirokimiz ham ana shularning natijasidir. O'ylaymanki, bu hamkorliklar bardavom bo'ladi. Biz afg'onistonlik yoshlarni O'zbekiston davlatida o'qib, bilim olishlarini juda istaymiz. Chunki sizlarda bu borada keng imkoniyatlar yaratilgan. Qolaversa, ijtimoiy, iqtisodiy sohalarda ham hamkorlik qilish niyatidamiz. Gavharshod begim Amir Temurning 4-chi o'g'li, Shohruh Mirzoning suyukli xotini edi. U Chig'atoy zodagonlaridan G'iyosiddin Tarxonning qizi bo'lgan. Rivoyat qilishlaricha, G'iyosiddin Tarxonning bobokaloni Qo'shliq bir vaqtlari Chingizxon mulozimatida bo'lib, bir jang asnosida uning o'limdan saqlab qolgan ekan. Shundan buyon Chig'atoy ulusida bu avlod yuksak e'tibor va hurmatga sazovor bo'lgan. Bugun bir xosiyatli, ajoyib bir kun bo'lib turibdi. Mamnuniyat bilan kuzatyapmizki, Afg'oniston Islom Respublikasi va O'zbekiston o'rtasida ilmiy, amaliy, ma'naviy, madaniy hamkorlikni yana bir namoyishi amalga oshirilmoqda. Bugun Temuriylar xonadonining mashhur malikasi Shohruh Mirzoning jufti haloli Gavharshod begim tarixi va u kishining faoliyatlariga bag'ishlangan xalqaro simpoziumda turibmiz. Bu simpoziumning ahamiyati nihoyatda yuqori deb o'ylayman, negaki chindan ham Temuriylar davrining yuksak madaniyatiga, madaniy taraqqiyotiga, o'sha davrning sivilizatsion mohiyatini belgilashda Temuriy malikalarining roli juda katta bo'lgan. Shohruh Mirzo va Gavharshod begim 3 o'g'il ko'rganlar. To'ng'ich o'g'li Ulug'bek Mirzo, ikkinchisi Boysunqur Mirzo, uchinchisi Muhammad Joqiy Mirzo. Akademik Aziz Qayumov o'z tadqiqotlaridan kelib chiqib shunday yozadi. Shohruh Mirzo va Gavharshod begimning 3 o'g'illari Ulug'bek Mirzo, Boysunqur Mirzo hamda Muhammad Joqiy Mirzolar o'zaro ijodiy muloqotda bo'lardilar. Bir-birlari bilan xat yozishib, ilmiy ijodiy munozaralar o'tkazib turardilar. Ko'p jihatdan bir-birlariga yaqin, ilmli, ma'rifatli va hunarparvar kishilar bo'lganlar. Serquyosh O'zbekiston xalqiga assalomu alaykum. Juda ham o'zimni xursand deb bilaman, bugun onaxonimiz Gavharshod begimni ilmiy seminariga Afg'onistondan qatnashganman. Ikki xalq orasida juda ham tarix bo'yicha mustahkam, chin do'stliklar bor, ham siyosiy, ham ilmiy, ham ijtimoiy sohalar bo'yicha. Bugun Afg'onistonda ham Gavharshod onamiz haqida ilmiy seminarlar bo'ladi, maktablar ismlariga atalgan, universitetlar ismlariga atalgan va Gavharshod begim onamizni yetib ketgan ishlarini bizga o'xshagan ayollar har doim izlab o'zimizga u kishini ulgu deb bilamiz. Men O'zbekistonga ko'p kelganman, shu yerda katta bo'ldim desam ham
xato qilmagan bo'laman, chunki O'zbekistonda o'zbek tili bo'yicha ta'lim olganman. Bu seminarda juda katta o'zbekistonlik olimlar, buyuk ustodlar, mutaxassislarni so'zlarini, ma'ruzalarini eshitishga. O'shanday biz ham Afg'onistondan bir necha kishi qatnashganmiz. O'zimizni yetgan faoliyatlarimiz, onaxonimiz haqida qilgan ishlarimizni bugungi seminarda aytib berdik. Hozir shunday bir Afg'onistonda ayollar o'ziga yo'l yuruq qilib Gavharshod begimning yetgan ishlarini, ya'ni izlab boryaptilar. Misol uchun Gavharshod begim onamiz juda ilmparvar, inson do'st bo'lganlar, juda obodonchiliklarga qo'l urganlar. Hozir Afg'onistondagi ayollar ham madrasa, maktab qurishga boshlaganlar. Ya'ni bu bizga onaxonimizdan qolgan meros bo'lgan. O'shanda Afg'oniston ayollari dunyo bo'yicha juda ham erkin ravishda siyosiy, ijtimoiy, farhangiy va ilmiy ishlarga qo'l uradilar. Ya'ni bizda ministerlar bor, ayollar katta-katta tashkilotlarni boshqida ishlaydilar. U sababdan, ya'ni buni biz ayta olamizki, Timuriylar malikalarini yetib ketgan ishlari Afg'onistondagi ayollarda juda ham o'zini inkosini topgan, ya'ni o'sha yerda namoyon bo'lib turgan. Anjumanda Gavharshod begim hayoti va faoliyatiga oid 20 ga yaqin ilmiy ma'ruzalar tinglandi. Gavharshod begim va turmush o'rtog'i Shorix Mirzo, olim, shoir, me'mor va madaniyat arboblarini qo'llab, quvvatlash bilan Herotda bir turli madaniy renessansni o'rtaga keltirdi. Gavharshod begim Sharq tamadduni va uyg'onish davri malikasi. Gavharshod begim ma'rifatparvar Temuriy malika. Ilmiy tadqiqotlarda Gavharshod begim siyosiy faoliyatining yoritilishi kabi ma'ruzalar ko'pchilikni qiziqishiga sabab bo'ldi. Bu simpozium Temuriylar davri tarixini bitta qirrasiga bag'ishlangan, u ham bo'lsa zodagon ayol Gavharshod begimning hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan simpozium. Deyarli barcha ma'ruzalarda o'sha Temuriylar davrida yozilgan birnamchi manbalardagi ma'lumotlar asos qilib olingan. O'shalar asosida tahlillar olib borilgan. Ma'ruzalarning umumiy mazmuni albatta kitob bo'lib chop etiladi. Bu o'ylaymanki, Temuriylar davrini o'rganish sohasidagi yangi ma'lumotlar topish uchun katta bir ahamiyati bor. Ana shu jihatdan olimlarimiz turli masalalarini ko'tarishgan. Birinchi o'rinda Gavharshod begimning hayoti va faoliyati turadi. Albatta, endi unga bag'ishlangan anjuman bo'lgandan keyin shu haqda ko'proq gapirishga to'g'ri keladi. Temuriylar tarixi davlat muzeyida Temuriy malika, ya'ni Mirzo Ulug'bekning validasi bo'lgan Gavharshod begim hayoti va ijodiga bag'ishlangan xalqaro simpozium bo'lib o'tdi va bunda o'zim ham qatnashdim va o'zim bilmagan ko'pgina tarixiy Gavharshod begim haqida ma'lumotlarga ega bo'ldim. Bu tadbir juda ham qiziqarli bo'ldi. Bunda biz Gavharshod begimning jamiyat hayotida tutgan o'rni, ko'pgina tarixiy inshootlarni qurganligi, boshchilik qilganligi haqida ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bugun shunga amin bo'ldimki, Gavharshod begim bugungi kundagi barcha ayollarimiz, shu qatorda yosh qizlarimizga o'rnak bo'lishi lozim. Biz shuni o'rgandik. O'zim ham tarixga juda ham qiziqaman. Toshkent davlat yuridik universitetida tahsil olaman va kirish uchun ham imtihonlarda tarixdan imtihon topshirganman. Lekin o'sha Mirzo Ulug'bekning onasi Gavharshod begim haqida uncha ko'p ma'lumotlarga ega bo'lmagan ekanman va bugun ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'ldim. Amir Temur o'z avlodlariga nafaqat katta saltanatni, ayni vaqtda yaxshi an'analarni ham meros qoldirgan. Barcha Temuriy shahzodalar Amir Temurning obodonchilik, mamlakatni adolat bilan boshqarish, ilm-fan, madaniyat, san'at sohalaridagi ishlarini davom ettirdilar. Tarixga nazar tashlar ekanmiz, nafaqat Temuriy hukmdorlar, balki Temuriy malikalar ham iste'dodli siyosatchi, yetuk olima va hassos shoiri bo'lganliklariga guvoh bo'lishimiz mumkin. Gavharshod begim ana shunday Temuriy malikalar qatorida turgan. Yana akademik Aziz Qayumovning tadqiqotlariga murojaat qilamiz. 1412-yilda Shohruh Mirzo Mashhadda bo'lganida Gavharshod begim qurdirayotgan Jome masjidini borib ko'radi. Bu g'oyat hashamatli va zinatli masjid Hazrati Imom qubbasi yoniga qurilmoqda edi. Uning qurilib bitmog'iga oz fursat qolgan edi.
Shohruh Mirzo malikaning yana Mashhadning sharqiy tomonida bir chorbog' saroy qurilishi loyihasini ham ma'qulladi. Biz bugun katta bir anjumanga yig'ildik. Afg'onistondan mutaxassislar ham keldi. Anjuman o'tmishda Amir Timurning kelini Shohruh farzandini ayoli Gavharshod og'oni faoliyatiga bag'ishlangan. Ma'lumki, o'tmishda ham, hozir ham ayollar davlat ishlarida juda katta mehnat qilishyapti. Manbalardan ma'lumki, Gavharshod og'a Shohruhning ayoli o'z vaqtida juda ko'p ishlarni qilgan va tarixda iz qoldirgan. Ya'ni o'z vaqtida masjid, madrasa, xonaqolar, robotlar qurdirgan. Shuningdek, davlat ishlarida ham juda katta xizmat qilgan. Shohruh Hirotda bo'lmagan paytlarida yoki band bo'lgan paytlarida Gavharshod og'a xizmat qilgan. Ba'zi davlat ishlariga aralashgan, hattoki masalan, biron bir shaxs bir noo'rinli ish qilib hibsga tushgan bo'lsa, shunga muruvvat qilib harakat qilganki, hibsdan bo'shatishga va lekin o'sha solig'ini o'z vaqtida bo'lib to'lashga. Gavharshod og'a Ulug'bekni tarbiyalashda ham juda katta o'rin egallagan. Nafaqat Ulug'bek, balki uni farzandlarini ham. Ulug'bek ko'pincha band bo'lar edi. Gavharshod og'a unga xalaqit bermaslik uchun Samarqandga o'zi kelib, Ulug'bekni ko'rib ketar edi. Bir paytlar Ulug'bek xat yuboradi onasiga. Men sizni ko'rgim keladi deydi. Ammo lekin hozir Samarqanddagi madrasa hamda rasadxona qurilishi boshlanmoqda. Madrasa esa nihoyaga yetyapti. Men shu yerda bo'lmasam, Hirotga ketib qolsam bo'lmaydi. Shunda Gavharshod o'g'lini dardini yaxshi tushunib, o'zi keladi Samarqandga. U paytda albatta hozirgi transport vositalari yo'q edi. Tasavvur qilinglar, Hirotdan Samarqandga kelishi, ya'ni onalik burchini Alloh bajarganligi haqida biz ko'rishimiz mumkin. Tarixda nafaqat Gavharshod og'a, undan ilgari Temurning ayoli Saroymul xonim ham juda katta iz qoldirgan. Saroymul xonim eng sevimli ayollardan bo'lgan Temurni va ma'lumki Samarqandda madrasa, masjid qurishga u ham juda katta xizmat qilgan. U madrasalar ancha vaqt turgan va unda juda ko'p insonlar tarbiya topgan va shunday ular yozgan asarlari shu kungacha yetib kelgan. Biz ularni asarlaridan bemalol foydalana olamiz. Demak, Saroymul xonim ham o'z vaqtida juda katta ishlar qilib qoldirgan. Tarixiy manbalarning guvohlik berishicha Gavharshod begim yuksak did farosatli, oqila, tadbirkor, suxandon, bir so'zli, qat'iyatli, husni bobida ham benazir ayol bo'lgan. Tabiatdan dindor Shohruh Mirzo ko'p vaqtini toat, ibodat va kitob mutolaasiga sarflardi. Saltanat devon ishlarini o'ktam va tadbirkor malika Gavharshod begim boshqarardi. Bu ziyrak ayol qaynotasi Amir Temurning vafotidan so'ng asta-sekin saltanat ishlarini o'z qo'liga oldi. Shohruh umrini oxirida ko'proq shatranj, ya'ni shaxmat o'yiniga berilib ketgan. Gavharshod og'a esa davlat ishlari oldingi yo'sinda ketaversin deb o'z xizmatini ayamasdan juda ko'p ishlarga aralashgan. Nafaqat qurilish, madaniy tomonga ham, ya'ni madrasalarda o'qib chiqib, o'sha paytda tarixiy asarlar yaratishga ham u juda katta imkoniyatlar tug'dirgan. Men bu qurilgan madrasalarida juda ko'p odamlar tarbiya topgan, ularni mablag'lar bilan ta'minlashga ham o'z mablag'larini ayamagan. Amir Timur Gavharshod og'oni aqliga ishonib, juda ko'p joylarni unga suyurg'o sifatida taqdim etgan. U joylardan chiqadigan mablag'lar albatta Gavharshod tomonidan mana shu qurilish, madrasalarni ushlab turish, xonaqoli qurish, robotlar,
qurishga ishlatgan va o'sha paytdagi madaniy rivojlanishiga juda katta hissa qo'shgan. Shohruh Mirzo davrida Xorazon siyosiy, ijtimoiy va madaniy jihatdan ancha gulkirab o'sdi. Mamlakat poytaxti Xirot sharqning eng nufuzli shaharlaridan biriga aylandi. Tabiiyki, mamlakatning bunday yuksalishida amalli hukmdor Malika Gavharshod begimning hissasi beqiyos. Bu davrda Xirotda va mamlakatning boshqa viloyatlarida qurilish ishlari avj olgan edi. Masjid, madrasalar, xonaqoh, maqbara, dahma, musofirxona, shifoxona, ravot, ko'prik va sardobalar qurib bitkazildi. Gavharshod begim, Temuriylar davridagi bunyodkorlik faoliyati umuman olganda Amir Temur davridagi bunyodkorlik faoliyatining davomi sifatida olib ko'rilishi kerak. Mana bu tarix endi. Sobiqxon Amir Temur o'z davrida katta bunyodkorlik ishlari olib bordi-da. Buyog'i Samarqand, buyog'i butun boshqa davlatlardagi qilgan ishlari, qurilishlari va hokazo bizgacha yetib kelgan me'moriy obidalar ularning guvohi bo'lib turibdi. Demak, Sobiqxon Amir Temur davridagi bunyodkorlik faoliyati faqat erkaklar tomonidan emas, ayollar tomonidan ham olib borilganligi haqida ma'lumotlari bor. Albatta, endi bular bu katta ishlarda oddiy xalq umumiy ishlarda qatnashgan bo'lsa, zodagon ayollar o'zlaridagi katta-katta mablag'lar bilan qatnashgan. Saltanatga doir ko'pgina ishlar malikaning nazar e'tiboriga havola qilingan. Viloyatlarga hokim tayinlash, qo'shinga sarkarda belgilash, hatto kimga qanday inom va kimga qanday jazo berish masalalari ham malikaning inon ixtiyorida bo'lgan. Gavharshod og'a yon atrofdagi insonlarni qilmishlarini kuzatib turib, ularni ichida kimni qo'lidan qanday ish kelishini bilib turib, davlat ishlariga jalb etishga Shohruhga doim yordam berib turar edi. Ko'p vazirlar hamda o'sha paytdagi boshqa lavozimda turgan insonlar Gavharshodni taklifi bilan o'ringa qo'yilgan va shu ayol bu masalada yanishmaganligi biz tarixiy manbalardan yaqqol ko'rib turibmiz. U davr manbalarida bu ayollar haqida bir joyda to'plangan holda ma'lumotlar yo'q. Bu ma'lumotlarni bizga o'sha davr manbalarini hammasini bir sidra o'qib chiqib, o'sha ayollarga tegishli ma'lumotlarni bir joyga to'plab, ular haqida bir narsa aytishimiz mumkin. Tarixda qanday sharoit bo'lmasin, ayniqsa shu Amir Temur va Temuriylar davrida Saroy Mulkxonim hamda uni kelini Gavharshod og'a juda katta iz qoldirishgan. Bugungi kunda Temuriy malikalar qurdirgan me'moriy obidalar alohida muhofazaga olingan. Samarqandda Saroy Mulkxonim tomonidan qurilgan Bibi xonim madrasasi qaytadan ta'mirlandi. Hozirda Xirot hamda Eronning Mashhad shaharlarida Gavharshod begim tomonidan qurilgan tarixiy inshootlar muhofaza qilinadi. Afg'oniston o'zi bir tarixiy mamlakat bo'lgan, ya'ni juda boy eski tarixga ega bo'lgan. O'shanda siz aytdingiz, bizni bobomiz Amir Alisher Navoiyni maqbaralari, bobomiz buyuk yozidon Abu Rayhon al-Biruniyni maqbaralari, G'azni shahrida keyin Gavharshod begum Temuriylar malikasini maqbaralari o'zlari tug'ilib o'sgan Herot shahrida turibdi. Illar endi sanalar o'tib ketdi. Necha yuz yildan keyin ham hozir turgan. Faqat Navoiy bobomizning qabrlari biroz buzilib ketgan edi. 2 yil bo'ldi. Shu Navoiy boboning xalqaro simpoziumi bo'lib o'tganda maqbarani ham yangidan yangilashib tuzatdilar. Dunyodan bu simpoziumga 9 mamlakatdan olimlar, muhaqqiqlar qatnashdi. O'shanday O'zbekistondan ham kelgan olimlar, domillolar bor edilar. Temuriylar tarixi davlat muzeyida Gavharshod begimga taalluqli qator eksponatlar joy olgan bo'lib, ularning orasida uzik muhri saqlanadi.
Afsuski, uning asli nusxasi Rossiyaning Sankt-Peterburg davlat Ermitajida qolib ketgan. Bu Temuriylar tarixi davlat muzeyida Temuriylar davriga xos bo'lgan juda noyob eksponatlar o'rin olgan. Albatta, bularning ichida Mirzo Ulug'bek, Sultan Husayn Boyqaro, Boysunur Mirzo va Zahiriddin Muhammad Bobur kabi buyuk shaxslarga tegishli bo'lgan noyob asori atiqalar ham o'rin olgan. Shularning qatorida muzeyimizning eng noyob va qadrli qimmatbaho eksponatlaridan biri sanaladigan Gavharshod begimning muhr uzuklari o'rin olgan. Bu uzuk albatta juda qimmatbaho o'sha davrdagi nefrit toshidan ishlangan bo'lib, atrofiga oltin suv bilan ishlangan. Bu muhr uzuk mana shu asl uzukka teng-teng qilib ishlangan, asl darajasiga yetadigan darajada ishlab qo'yilgan eksponatlarimizdan biri sanaladi. Xulosa o'rnida yana bir tarixiy faktga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Gavharshod begim Shohruh Mirzodan keyin umrining oxirigacha Temuriylar saltanatini boshqaradi. Shahzodalarning noittifoqligidan foydalangan dushmanlar 1457-yilda Hirotni bosib oladilar. Xuroson taxtidan hali ham voz kechmagan 80 yoshlik malikani qatl qiladilar. Biz bugun ilmiy anjuman bahona Temuriy malika Gavharshod begim hayoti va faoliyatiga bir nazar tashladik. Ulug'bek Mirzodek buyuk allomani dunyoga keltirgan mehribon ona, qat'iyatli siyosatchi, tadbirkor ayol haqida baholi qudrat so'z yuritdik. Gavhar tabiatda kam uchraydigan noyob qimmatbaho tosh hisoblanadi. Temuriylar tarixida ham Gavharshod begim alohida ajralib turadi. Xuddi Gavhardek. Bu tafsilot ko'rsatuvi edi. Xayr, salomat bo'ling.